Muhtaram azizlar, Xudo xolasa, duo qilib turinglar, o'zgarishlar bo'lmasa, hech qanaqangi bir ko'ngil xiralik qiladigan xabarlar bo'lmasa, jonajon kosonimiz yashil hududligicha qolishligi nasibi taqdiri bo'lgan bo'lsa, ertadan masjidlarda bondod namozidan 5 vaqt namozlar o'qilishligi boshlanadi. Talabimiz yana qat'iy, o'sha masofa saqlagan holatda, so'rashmagan holatda, quchoqlashmagan holatda, kirishda albatta dezinfeksion koridordan o'tib, belgilangan joylarga o'tirib, xiralik qilmasdan, manmanlik qilmasdan, savol beravermasdan, majburiyatimiz, niqobimiz majburiy bo'ladi. Majburiyatimiz haroratni o'lchashlikdan o'tishlik majburiy bo'ladi. Kimki shu narsalarga to'qat qiladigan bo'lsa, masjidimiz eshigi ochiq, birgalikda namozimizni o'qib, duolarimizni qilib, yana joy-joylarimizga tarqatamiz. Bir namozdan ikkinchi namozgacha bo'ladigan vaqtda albatta masjid eshigi yopiq turadi. Bomdodni o'qidingmi? Peshingacha dezinfeksiya ishlari bo'ladi. Peshingni o'qidingmi? Asrgacha dezinfeksiya ishlari bo'ladi. Hokazo boshqa namozlarda ham. Hojatxona ishlatmaymiz. Tahoratxonani ishlatmaymiz. Hammangiz uyingizda mustahkam tahorat qilib kelaverasiz. Namoz vaqti tugadimi? Mana namozni o'qib olay deb ko'chadan har vaqtda kelib yurishlik, kirib turishlik hozirgacha taqiqlangan narsa. Duo qilib turinglar. Tumanimizdan ba'zi bir birodarlarimiz kasallikka chalingan holatlari hammangiz ijtimoiy tarmoqlar orqali, Namangan televideniyasi orqali kuzatib turibsiz. Alloh ularga ham shifoyi komil bersin. Tez oralarda, yaqin kunlarda sog'ayib oilalari davrasiga qaytib kelishlikni Alloh nasib ro'zi aylasin. Ya'ni o'zlari yaxshi ko'rgan kasblarida yoki xizmatlarda bardavom bo'lishlikni Alloh nasib ro'zi aylasin. Bu narsalarni Alloh bizga ilohim og'ir qilmasin. Bu sinovlardan gunohlarimiz mag'firat bo'lgan holatda chiqib olishligimizni Alloh nasib ro'zi aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.